Aytishadi-yu, донатор ский akkauntingiz bo'lmasa, yaxshiroq telefoningiz bo'lmasa, o'ziga o'zi подписка qilmaydi deydi-yu. Shu gap rost gap ekan. Men o'zim kontentni boshlamagunimga qadar bu gaplarga ishonmasdim-da, серьезный si. Mana 200 ta, 300 ta odam video ko'rar ekan, просто indamay kuzatib o'tirar ekanda. Eng alam qiladigan nima bilasizmi? Bu yaqinlaringiz bor-u, oldingizda yurgan do'stim deb yurganlaringiz. Shunaqa kulib tashlashar ekan bor-u, bittasi ham поддержка qilmaydi ekanda. O'zizga ishonadigan faqat o'zingiz qolasiz ekan xolosda. Eng asosiysi, jigarim, umuman harakatdan to'xtamaslik kerak ekan. Harakat qilaverish kerak ekan. Xudoyimning rejalarida sizlar bor. Videoni chekkacha ko'rgan bo'lsangiz, bitta подписка ni ayamang, jigar. Balki siz bosgan подписка ni deb men ham rekka chiqib ketaman.